Ukam, gap sani qanchalik kuchli zarba bera olishingda emas, gap san qanchalik zarba ko'tara olishingda. O'sha zarbalardan keyin yana oyoqqa turib, yana oldinga bora olishingda. Agar senga hali hech kim qattiq zarba bermagan bo'lsa, unda bugungi gap birdaniga o'zingni qirol deb o'ylab qolishingda. Men seni kuzatdim. Sendagi muammo bitta. Boshqalarni yutuqlarini ommaga oson deb aytib, yolg'iz qolganingda yaratganga nolishingda, hammadan orqada qolishing dard, azart, g'azab, sen yomon ko'rgan reperlarga go'yo har doim maza, stress, depressiya, bular hammasi xuyna. Sen hali xonangda izlab topolmaganingga qilib ko'rasan ta'zim va muntazam davom etasan. Xayolingda shaytonlar ham azada va o'zingcha hayotingni yangilaysan, ammo befoyda, hech narsa o'zgarmaydi bu shaxsiy bazadan. O'zingni olda olmaysan, o'zingni izlaysan, topolmaysan. Bitta gap kam, ikkitasi ko'p, asabiy bo'lib qolasan. O'zingdan qochib yurasan, ammo baribir tunlari o'zingni o'zing topib olasan. Mana senga paradoks, instarsan, arosatdasan. Texnikani bergan Xudo qisgan farosatda sani chort. Sen ham meni ko'ra olmaysan, kim nimanidir zo'r qilib qo'ysa sen o'shani qila olmaysan. Lekin men bemalol qilaman deb karillaysan. Odamlarni aldaysan, amalda sen bittayam gapingga javob bera olmaysan. Chunki sen mansan, kopiya meni yoshligimsan, o'ta ketgan mansan. Bu ketishda sen bola oddiy odam bo'la olmaysan. Qanaqa 60 ta battle, qanaqa 60 ta g'alaba bilan kim bular? Yarimi minori fanati, yarimi maktab bolalari yoki talaba. Sen battle rapda nolsan, faqat ovozing bor ekan tan olaman. Lekin senda punch yo'q. Men ham ichsam luboyni sikaman deb maqtan olaman. Tavba yo'q, kelishib battle qilmoqchi bo'lgansan, o'z akangga ishonmagansan. Bila ishonlagansan taningga va battleda yutib qanaqa qilib nishonlagansan. Sen avazi yutaman deb o'z oilangni sotgansan. Allo, Jam Family, bu bola sizlarga isnot kasal. Yana bitta fakt bor, sani sirlaringni ochadigan sal. Uy yoki ko'cha desa sen ko'chadigansan. Do'st yoki oila desa oilani tanlab, ammo na uy na ko'cha aniqmas. Menimcha sen tez ko'chadigansan. Senga ishonch yo'q, sen krisasan. Yo unaqa emasmi? Unaqa bo'lmasa nima? Oilang ko'chadami? Unaqa ham bo'lmasa sen tanlagan ko'cha nima? Uylaring ichidami? Oilani qo'shmasin debsan, o'zing qo'shib bo'lgansan. U labelingni nomiga qara, chiroyli yeb qo'ygansan. Ishon senga vaqt ajratib intervyudan o'rgansan. Luboy kelsin debsan, sen bu hayotdan to'ygansan. Отвечаю, trekini eshitdim bir marta, tabriklayman. Endi seni o'zbomdan ko'p eshitganman. Aytgancha 800 ta muxlislaringmi bilmayman, yoki seni so'kkani kelganlar qolib ketishgan. Sen men nima qilgan bo'lsam hammasini qilib ketsan. Nima degan bo'lsam debsan, lekin qirolman dema, qo'ttog'imni yebsan. Little Mo, Lil Gangsta, Carleon va yana kimlarnidir murdalari qatoriga otvoraman seni bepsan. Hayotda 23 ga qarshi 2 soatda tekst yozasan, oxiri o'zingga ham o'zing ishonmay qolasan. Yo rostdan kimga foyda bu yolg'onlardan? Sen bir kun to'chna aqldan ozasan. Men senga bir hafta tekst yozdim, ishon xursandman. Senga nisbatan meni qalbim tozasan. Men rap, sen tracksan, men King Arturman, senchi soxta qirol Mordredsan. Battle rapda men Picasso, sen men chizgan portretsan. Xullas itam tanimasdi, endi mana sen trendsan. Professorman debsan, bu fanda menimcha ikkinchisan. Men qirol hayot birinchi, sen hayot ikkinchisan. Bolam bilan battle qilaman deb o'ylamagan edim. Men u bilan bolaligida ham o'ynamagan edim. Mayli bir kun hali meni topadi degan edim, ammo bugun bu bolaga bo'laman degan edim. Istar bola mehr istab, bugun ottasin istar chiqqanmidi esdan. Freestyle topib beradi onasi playlistdan. Nega meni otim bilan battleda bu bola nima kutasizlar? Bu bot terroristdan. Mana nol freestyle restart. Paydo bo'lding yana ofisda. Istar oddiy bitta kristal, ammo doim diamond no name la bilan dista. Bu real safe Albert de Morser, faxrman Grafton Kristal. Farqi yo'q artistdan, afiristan, hasta la vista baby. Wingerman degan instar yeding, you ready? Man Messi, track artista. Boladagi bu daraja Diego, Tristan, Ego, Cristiano, Lego, no problem, la'nati madridista. Farqing yo'q sani homo habilista. Zahri bu fast flow bilan birga daxoya punch bor. Bilasam sanchmo kimsan, men uchun bir umr ta'zimdagi SpongeBob. Mana battle rap man oldim meros, man bosman. Tekstlan rostlan, itin naxoy qaytib qadamini bosman. Instar, menda fakt yo'q deb o'ylama, xafa bo'lmasan, rap bermassan. Yana Xorazm ovozi bu sanamassan. Qara kim bilan chala rap bermassan. Bu nimasi? Yoki sana ovozing pasmi? Menga qara suka rasman, bu yakun emasmi? Qanaqa battle rap king bo'ldi bor uyga mas bo'p Toshkentda tunamasdan. Bitch, yo'bani bitch, men bilan battleda diagnozi paralish. Sen qabrda emas, meni stolda yotibsan, tepingda kamina Leonardo da Vinci. Bu sana davring, chiq mana ringga, bo'rta istaganincha, ammo olma danger, foydasi yo'q reja. Sen punch nima kimdan bilgansan birinchi. Mana bu battle, mana bu dars, mana haykalim instarni buddasi. Mana bu hayot soxtasi emas, battleda hammani otasi emas. Maydon to'la murdalar,
bari burdalanib, bu raqibam qo'liga qurol ololmadi, uddalab bola bosolmadi, qadam ter oqadi, tovon qadar bo'ldi bu do'zaxda qolasan, bu infaturamma. Qo'limni qoningga botirib yozdim nomingga xotira, tanangni har tomon otaman, bu boringga xotima. Ketdi boshing otilib, go'shting jahannamda sotaman, qotilma suyaklaringni uyda dorimga tortaman. Undertakerman, ukamandan bekinman, man dafn qilaman sani, bu tabiiyki tekinman. Mahorating bilan keyin yutqizgandek eman, man jasad oralab yuraman, xuddi suzgandek eman. Rapperlarni yeyman deganlaring nima qildi yaqinda, underground rapper man orqali himoya qildi. Kutilmaganda bu show, nimaga hayron hamma, aslida bu hammadan boya qildi, tavba qildi. Sana dushmaning minor, mana dushmanim hamma. Menga mos raqib hali tushmadi, ha. Papa Kulmani yutgan edi, lekin men qaytdim Phoenix qushman axir. Bilasanmi nega bu battledaman? Hayotda hech narsa kelmadi qo'limdan, ko'p narsa qildim, yoqmadi, bo'lmadi, mana qaytdim, o'zing chiqding birinchi yo'limda. San men kabi bir kun ketasan va ketdim deb har kun yangi reja tuzasan. Qarasandan boshqa hammani bordir ertasi, yana men kabi sanam va'dani buzasan. Mendan battar raqib tomon otilib, mendan ham arzon pullarga sotilib, qaytasan battlega ana shu paytda man aytaman welcome o'z baxtini qotili. Borib uzr so'ra arrangerdan, u sandan yuqori darajada. Nega san u bilan battleda eski qatorlar bilan finalda sanga nima bor o'jalab? Hurmat talab suka hammani aldab, asli u ol sanga bu martaba. Sani chempion qilganman, xato qilganman, nega mana jangda yana bir martaman? Menga po'xu sanda qanaqa stil, po'xu yana bor kimlarda qasding. Agar hozir menda lolo bo'lganida bir daqiqaga ham yaramasding. Umringni yarmini menga qarshi battle tekstingni yozishga sarflading. San uchun meni bir hafta yozgan qatorlarimdagi hamma harflading. Bugun sanda qanaqadir jumlachalar bilan bo'ldi befoyda hamma hujumlachalar. Mana men bilan birga qalban Linlerno, san bilan benom jinvachalar. Ma'nosi nima bu taxallusini? Instar qanaqadir yulduz ichidami ko'rinmay ketasan, hayot nur taratsa san uchun bir umr kunduz ichida. 5 yildan beri o'zim bilan o'zim raqib bo'lib har kun kurashaman. Men bilan birga hasadim yashab ketdi, meni tashlab hayot nur yashamadi. Agar imkon bo'lsa 16 yoshli o'zimga men maslahat ulashaman. Bugun aniq bilaman, unutmasan ham hayotda rohati bu nashaman. Ko'rdim hammasini, bo'ldim davralarda to'rda hammasalan, to'ru qafasida to'ldi bag'rim, ba'zan bo'ldi aza, o'ldi yaqinlarim so'nggi yo'lda hammasidim, o'zimda masidiman. Har doim nimalarnidir ta'sirida, hamon hayot bilan yosh tanishgaysiz, xabari bor million ta'siridan. Bilaman bu fanatim yarasi, no bugun men haqiqatga tik qarasam, o'zim qurganchala qasrda umrbod o'zim qirol, o'zim asir edim. Bilaman bu yaratilgan asar, men o'z hayotga qaratilgan asli. Agar men harakat qilganimda hatto taqdir o'z so'zini aytolmas edi. Mana qo'ldan kelganicha tarbiya qildim, menga hayotdan har kun zarba yiqildim. Men ham senga o'xshab mensimaganlarim o'rin egalladi hayotda, ko'rdim, bildim. Menga kelgan takliflarni soxta deb men bariga tupurdim. Tasavvur qil, meni dushmanlarim tilmay yugurdim, men esa bir joyda turdim. O'zimga yengildim, o'zimga yutqazib, o'z taqdirimni o'z qo'lim bilan yana o'zimga tutqazib, oxir oqibatda meni fanatimni o'zimga teng bildim. Olam panohidim, sandan oldin romanda xavotir olgan hamma qoldi lol. Taxtu ravonga san da'vogar, zarbali havoga kel undan mendan oldi bor. San men kabi bir kun kelasan, bu qasrda bir umr zindonband bo'lasan. Unutma, agarda yashaging kelsa, men o'lganimda men bilan san ham bo'lasan.